Siz dünya tashvishlaridan charchadingizmi? Hayotga degan qiziqishingiz qolmadimi? Sizni sinovlar o'rab oldimi? Qayg'urmang. Chunki qayg'u bog'u rog'larni sahroga, dunyoni esa zulmatga aylantiradi. Siz qancha qayg'ursangiz ham, o'kinsangiz ham, bu masalani yechimi yaqinlashmaydi. Bu ipsiz ko'nglingizni chiroyli sabr ila jilovlang. Sabr qiling. Qiynalgan odamning dardiga malham bo'ladigan shifo bu sabr. Siz sog'indingizmi? Bilingki, Alloh taolo barcha sirlarni bilguvchi zotdir. Siz yaxshi ko'rgan insonning egasi ham Alloh taoladir. Yuraklarga amri o'tadigan yolg'iz buyuk zotdir. Alloh uning yuragini siz so'ragan tarafga burib qo'ya oladi. Siz qarzga botib qiynaldingizmi? Unda o'ylangchi, sizni boy yoki kambag'al qiladigan, rizqingizni o'lchovini belgilab qo'ygan kim? Albatta u Allohdir. Qiynalgan vaqtida o'ziga yaqinlashgan insonga o'ylamagan joydan rizqini yetkazishlikka Qur'onda va'da bergan. Mening peshonamdagi Alloh bekitgan rizqimni hech kim tortib ola olmasligini bilganimda yuragim taskin topdi degan ekan olimlar. Sizning duoingiz qabul bo'lmayaptimi? Qayg'urmang. Sababi Alloh taolo bu ishning sizga xayrli emasligini bilib turguvchidir. Og'ridingizmi? Kuyovingizni sizga ko'ngli sovib ketdimi? Oilangiz tinchligi buzildimi? Ishingiz yurishmayaptimi? Yoki yo'lingiz yopildimi? Qanday qiyin vaziyatda bo'lsa ham, qiyinchilik ko'rib, qayg'uga uchragan inson bilan Yaratuvchining orasida hech qanday to'siq bo'lmaydi. Dardga belangan dindoshim, agar sizning qalbingiz dardlarga o'ralgan bo'lsa, sabr va duo ila yechishga intiling. Temirni jilovlash uchun o'tga solgan kabi siz ham qiyinchilikni o'z foydangizga ishlating. Uning yuziga kulib qarang. Shuning uchun haqiqiy kuch egasining panohiga kiring. Allohning xazinasi hech qachon tugamaydi. Ey qalbi g'am g'ussaga to'lgan do'stim, Alloh taolaning go'zal ismlarini zikr etib, qani Robbingizdan tilang tilagingizni. Baxt va quvonchni, tinchlik va shifoning egasi Alloh taoladir. Barcha yechimlarning kaliti uning qo'lidadir. Chunki har bir qiyinchilik sinovdir. Agar Alloh taolo sizning tarafingizda bo'lsa, sizda qanday qo'rqinch bo'lishi mumkin? Va agarda Alloh taolo sizga qarshi tarafda bo'lsa, kimdan panoh talamoqchisiz? Agarda Alloh taolo bir bandasiga yordam berishlikni xohlasa, unga hattoki fizika qonunlari ham qarshi bo'la olmas. Chunki Alloh taolo har bir narsaning qudrat egasidir. Alloh taolaning kalomini zikr etib, boshingizni ko'taring. Alloh taolo barcha narsani bilguvchi va eshitguvchi zotdir. Walhamdulillahi robbil alamin.